Audio Jungle. jang bugun sizlar bilan evision вызовнойlarini qiziq bir funksiyasini ishlatib ko'ramiz birinchi bo'lib ims qirq ikki nol nol dasturiga kirib olamiz istasak kamerani ip adresdan ham qilsa bo'ladi buni hozir man прямой holatda ko'rsatib beraman shuning uchun ims qirq ikki nol mana 3 uchta vizinoymiz turibdi amsga qo'shilgan pyямой holatni ko'ramiz birinchi mana sakson nol uchni to'liq ko'rinishi stop turamiz. настройkasiga kirib olamiz sakono chni hamda изображения bo'limiga o'tib olamiz изображения bo'limiga o'tganimizda bizda обрезать degan bo'lim bor ya'ni kesish bo'limi mana hozir to'liq ikki mingapik turgan holatida shunaqa ko'rsatadi biz buni agar bir megapikselga tushirsak mana qancha joyini olishligini ko'rsatib beryapti bizga faqat mana shu qizilni ichinigina ko'rsatadi sharin qilib mana ko'rsatib beraman mana hozir bir megapikselga tushgan holati yana buni bundan ham pastroqqa tushirsa bo'ladi va unda yanada yaqinlashib ketadi va прямой holatda ham mana shu yaqinligicha qoladi mana sakson nol uch z o'zini ko'rsatishida mana yonlari dumaloq bo'lib qoladi mana yonlari dumaloq bo'lib bu ko'rsatadi buni bir meaga tushirganimizda ancha yaqinlashadi faqat sifati ozgina kamayadi bu yana oltmish bir o'n uch uzuno ham bo'ladi faqat granata uzinnoy bo'lmaydi sababi bu o'zi bor yo'g'i sakson to'qqiz gradus ko'rsatadi sizlar ham o'zlaring bemalol mana shunaqa hudud katta bo'lsa sal kichaytirib настройка qilib olishlaring mumkin ko'rsatish sifatiga unchalik ta'sir qilmaydi aksincha yaqinlashgani qoladi sakson nol uchlarda ancha foyda beradi tushunmagan joylaring bo'lsa kommentda qoldirsalaring o'qib chiqib javob beramiz hozircha hammaga rahmat salomat bo'lasizlar